Bering telefonimni. Nimaga oldingiz? Boyadan beri SMS kelyotibdi. Bering bu yoqqa. To'xta. Paroli nechi? Nima qilasiz parolini? Parolini aytyapman. Nimaga tutmoqchisiz? Bu meni shaxsiy telefonim. Ha, och, nimadan qo'rqyapsan? Kim aytdi meni qo'rqyapti deb? Ha, unda ko'rsat kimdan xabar keldi. Bering telefonimni. Shohsanam, keyingi paytda haddingni oshyapsan. Jahlimni chiqarma. Ha, nima? Sizga janjalga bahona kerakmi? Niyatingiz nima? Urushmoqchimisiz yo ajrashmoqchimisiz? O, sen jinnimisan? Nimalar deyapsan? Bering telefonimni. Hoy, hoy, hoy bolalar. Nima to'polona, nima janjal? Bolani qo'rqitib yubordinglar-ku. Nima talashyapsizlar? Shu matohni urib sindiraman hozir. Men eringmanmi? Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Uring. Meni ham uring. O'ldiring. Birato'la qutulay. Voy Shohsanam, bu nima qilganingizni bildirlamasdan bitta gapdan qolsangizchi? Nima bu baqir-chaqir Ahror? Sen bunaqa emas eding-ku, ah. Og'irroq bo'l bola, erkak kishisan.